Yaqinida Lokomotivning 5 futbolchisini ko'rib turibmiz. Abdullayev kimga to'pni yetkazib beradi? Top jarima maydonchasi ichida, xavfli vaziyat, zarba. Darvoza bo'sh, gol. Gol hisob tenglashdi. Marat Bikmayevmi yoki Nivaldomi? Kimga yoziladi bu gol? Hammasi bu mashg'ulotlarda o'ylangan kombinatsiya. Sadriddin Abdullayev boshlab bergan. Demak, top uchun kurash. Yo'q, menimcha Bikmayevga yozilish kerak. Menimcha bu gol Bikmayev